o'zi videoga olib kelyapman endi sizni ko'rgani. Spirtni bunday surkadim, o'sha bilan hali kiyib. Ha, yenaman. Bo'lmag'i obunachilar, sizlar kommentariyada yozinglar. Vohada bizni kutib oladi o'g'illar, bormi? Bizni bo'lmasa ham Qunduz hoji yenamni kutib oladi o'g'illar bo'lsa, yozinglar. Sizni so'rashdi, mana bugun vaqt qilib sizni oldim. Akam siz ketdi deymi? Nima deydi? Nima dedi? Ana mayva nan deska desa siz watashi wa Qunduzxon deska. Ven! Ven! Özünüzü basın! Ven! Ven! Özünüzü basın! Özünüzü basın yine! Özünüzü basın! Ama ilk onları tutuk oldu bilerdik ki. Yana bir bor assalomu alaykum qadirdonlar. Biz videomizni davom etyapmiz. Mana Akmoxon akam oldim. Hozir ketayotgan joyimiz Qunduz hoji enamni xabar olish uchun ketyapmiz. Yo'lda bir narsaga to'g'ri kelib qoldik. Endi ko'rsam tarvuzni qaraylik kattaligini. To'g'risi hozir bozorda ham bunaqa tarvuzlar yo'q. O'shuning uchun yo'lda ketayotgan joydan to'xtatdik-da bitta hoji enam uchun tarvuz olib olamiz dedik. Bitta tortib berasak yaxshi. Vaa! Bu ozi qatta olib borib sotiladi bu tarvuz. Marg'ilondagi. Marg'ilon qatida. Marg'ilonda shu yo'l bo'ylarida. Zo'r tarvuz kerak deydi onlar. Marg'ilondan topib o'rgansizlar. Tarvuzning kattaligini qaranglar. Va bu enani o'ziga juda katta basmi? Sal bundan sal kichikroqdan bering. Bitta odam xolosda bu odam. Yolg'iz bitta ena bor. Ha, ana ashi bo'laveradi. Bu tarvuzning kattaligini qaranglar. Necha kilo chiqdi ashi? 15. Uni dehqonga mala deb shunchalik qilgan. Va azizlar, Marg'ilon Namangan yo'li. Necha pul kilos? 1.5 ming qo'yib berdi insonga. Bo'ldi aka. Xo'p, qadirdonlar, bo'lmasa bizni kuzatishda davom etinglar. Birozdan so'ng prank boshlanadi. Bu safar o'zgacha prank qilamiz Qunduz hoji enaga. Xudo xolasa borib, hoji enamni ko'ynalarini olib kelamiz. Aka, sizga ham katta rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Bozoringizni bersin, akani duo qiling. Ilon bor vaqt tugasin tarvuzlari. Allohu akbar. Mayli, kuzatinglar azizlar, birozdan so'ng Qunduz hoji enamnikida ko'rishamiz sizlarni. Hurmatli obunachilar, qalaysizlar endi? Xudo xolasa mana Qunduz enamni uyiga yetib keldik. Endi akagina. Masala o'z singamigiga olib borib qo'ydim. Uyda bo'lsin. Endi yer qimillayaptimi o'ylab? Yo'q. Endi ana bir-birimizni olib o'tiraveramiz endi aka. Iloji yo'q.
Video ekan. O'zim videoga olib kelyapman endi. Siz ko'rgani. Ulgimaqdir, tomga chirgan. Assalomu alaykum. Alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sizning sog'lig'ingiz yaxshimi? Bardammisiz? Tinchmisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Keling, Akbar aka. Tuzimsiz? Yaxshi. Bardammisiz? Ha, yana hassalari olib. Ha, endi hassa, hali korset tuyuribdi. Korset tuyurdim-da, ham ichida korset bor edi. Korset qada olgani. Yaxshimisiz? Tuzimsiz? Ha, mana yo'q. Ya, nima bo'ldi? Gripp tegibdi. Qattan tegizib olibsiz siz bu grippni. Kim biladi endi? Ha? Kelinglar uyga. Qatga boradingiz? Hech qayerga borganim yo'q, chiqqa chiqqanman. Ya, xabar olib kelishyapti. Enammi? Bolalaringiz kelyaptimi? Nima kulyapsiz? Endi nene kelganda bo'lsamang. Yo. Ana shipetesi tushdi. Ayog'ingiz pastga tushib qoldi, pastga tushib qolmaganda. Yo'q, chiqib ketardim. Shuna burilib qoldilar-da. Ko'rib qolmasin u kavaydan dedim. Ayog'ingiz tushib qoldi, ayog'ingizga ko'zi tushib qoldi. Qani yuringlar. Mana darvozaxonaga kirib olaveringlar, so'riga salqinroq. Batam salqin ekan, hali ko'chadeklar. Noto'g'ri tushunmasin. Rahmat. Yuravering, yuravering, men keyin olib kiraman, kiraveringlar. Somsa kuchlilik qilib tishkil etasizga. Somsa kuchlilik qilib tishkil etasizga. Uy kirib. Yo, uy issiq. Ena? Mana shu yerdan yaxshi. Men o'zim sekin kirib to'shachalarni olib chiqaman hozir. Gaplashib o'tirib turinglar sizlar. O'tiring akmo xonak. Somsa qilingan surata. Ha, ha, ha. Ozmi tez tushayapti. Tuzaymisiz? Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Dilaram ham yaxshimi? Uzumlarni yeyapsiz-ku? Ha. Yeyapman. Somsachilarga qo'ydingizmi yo? Yo'q, ular ham uncha nima olib ichmadi. Somsalarni yeb oldilaringmi? O'sha kuni videoda ko'rib qopdim. Men ham videoda ko'rdim. Keling, yana Yaxshi, rahmat. Ha, yaxshi. Qani o'tiringchi, yana duo qilingchi. Qori qalay, yaxshimi? Ha, u ham yuribdi. Xudoga shukr. Qani? Ilohimiy, Xudo tinchlik, yaxshilik kunlarisin, tandirlaring sog' bo'lsin. Meni so'ragan butalaringizlar Xudo to'rasin, hamisha sog' bo'ling. Allohu akbar.
O'zi yaxshi mi? Yuribsiz mi? Video ham chiqib qoldi. O, tomda turganingiz. Ayolim o'm deb qolibdi. Ayağa tushib qoldi-da. Men qaradim. Ana hozir pastga o'tirib, bekinadan o'zimiz ham chiqaydi pastga qaraydi. Pastga qaradi. Reski pastga qaraydi. Bugun tepaga chiqayotganmi? Men o'n et kavag ekan. Qarang, kavagdan ko'rib bo'lmasin deb chiqib ketaman deb turdim o'zi. Ha, enami. Qalaysiz? Yaxshi. Grippni de qattiq orttirdingiz siz. Yuqtirib oldingiz. Itqaqa chiqqanim yo'q. Ha. Grip bo'lib qoldi. Dori ichdingizmi? Ha. Dori ichgan bo'lsangiz, nima dori ichdingiz? Nima, spirtni bunday surkadim. O'sha bilan hali kiyim. Ha, enama. Enama. Haliga hurmatli enamdan kelib xabar olib ketib turganlar, haliga ha deb hali xursand vaqtida biz bunaqa holatda ham kelib xabar olinglar, enama. Haliga nima deydi, do'st eng og'ir kunda bilinadi-da, u o'yin, kulgi, to'y, to'rchiq, ba'zan o'tkuvchi narsa. Haqiqiy do'st boshqa musibat tushganda, og'ir holatda qolganda bilinadi haqiqiy do'st qanaqaligi. O'shaning uchun men demoqchimanki, inson hayotda ham, kadrda ham, zakadrim ham bir xil bo'lish kerak. Qisqacha gapimda endi. To'g'ri, duvorlardan oshib o'tdi, loylarda dumalardimi, men ha? Aytib bering, qana dumalaganlar. Tabiim bilan ketdi. Hali televizorni pulini to'lab nimasiga tipal beribdi. Uni kirgizib yuborib, o'zim qo'shninikidan dunyoda o'tdi, mandaqa tek tulpoqlarga botib, loylarga botib, hamma yo'g'i tulpoq, loy. Ne, arqamda turibdi. Shunaqa qiladi. Bir kun kelaman, qo'shninikka kirib yuboribdi. Endi ko'nglingizni ko'targani urinishyapti. U duvorlardan oshib o'tardi. Vay voy, shig'illab yuboribdi-yu, ayna. Bay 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 bay. Inami uzumlari tonnalab yuboribdi, tonnalab. Bu nima Mers degani shikli ha, yo Husaynimi? Aka? Mers. Men bilmayman-u, endi joy chiroyli bo'lib pishibdi uzumlari inami. Xullas shunaqa. O'shanga hozir men ham u anchadan beri video chiqarganim yo'q. Uyda o'zim bilan o'zim olib boraman. Usta tashaganman. Ayam keldi. E, qachon keldi? Yaqinda. Qancha bo'ldi aka? 31-kuni. 31-kuni kelgan. Tirdingmi? Ha. O'sha ayam kelishiga deb ustani tezlashtiraydi. O'zi 2 xona uy xolos. Ashuni remont qilib, u ham chala qolib ketgan, hozir yotibdi. Kelamiz, som taqilaymiz deyishmadi. Kelaveringlar dedim. Nima deyman endi? Ya mayli. Ha. Bizga farqi yo'q. Kim kelsa ham. Faqat yaxshiligi bilan kelib ketsin batga. Ha. Batda ortiqcha gap, so'z, ig'vo, g'ibat kerak emas bu xonadonga. Men luboyiga aytaman bu gapni. Men boshqasidan qo'qadaxon joyim ham yo'q, qarzim ham yo'q. Siz battagali yosh bo'lsangiz ekan, uni ko'ylab, buni ko'ha, o'qigani. Siz bunaqa yoshda bas, sizga tinchlik kerak. Kelsin, sizni ko'yningizni ko'tarsin, xursand qilsin, ketsin. Men qarshiligim yo'q. Agar orqa varotdan birorta gap eshitib, voy, enaga o'qibdi, enaga bu qibdi degan gapni eshitib qoladigan bo'lsa, men bittasini ham tinch qo'ymayman. Mazalarini qochirib yuboraman. Bilishadi pelimi qanaqaligimi. Faqat menga sizning tinchligingiz kerak. Qatta bo'lsa ham, tinch bo'lib, xursand bo'lib, kulganingiz hozir qanaq kuldingiz? Eshikni ochib qanaq kuldingiz? Ashna qilib kulishingizni xohlayman xolos. Boshqa ish nima kerak emas. Yaxshi niyatda kelsin, ketsin. Biz xafa ham bo'lmaymiz. Halimjon, opa qisi o'tib qoldi. Ha, Halimjon opa qisi o'tib qoldi. Ancha bo'ldi. Sizlardan kelgan telefon qilsam, voy opaqim o'tib qoldi, telefon qilmaydi debsiz deb. Ha, borib so'kdim-da. Alaykum assalom. U uyga kelgani ham yo'q u. U o'shaqda Sarbon shifoda ishlayapti. Dedim, ena qattiq xafa bo'ldi dedim. Halimjon telefon qilmayapti, 3-4 safardan beri deyapti. Dedim, ha, hozir telefon qildimi-ki?
Kıltepim kimeydi deyip siz, hali atığa gelen de oldu. Yalpatı kımasın. Hali ne dedi? Ona kılattı, bana mı kattasın dedi? Ya o şapaklar utken mahal etti, siz gepleşken mahal. Bekos. Ben ona kalıgını eşitim atmadım, ben kattan bileydim. Benge yakın bu teyken eşitim dedim. Hayat gününü utup koyayım. Bekos. Ali, bir tayda boruyorlandı, bir de böyle prank geliyor mu? İşte böyle telefon kıldı. Gayret ekebas mı ot? Prank geliyordum, gayret ekem geldi. Dılmırat dedim, dılmırat ekem geldi, değil mi? Ben kürgen yok, işte bu ses kereyi dedim. Kese solak koyun dedi, boktu. Telefon kutuştu mu? Hey. Ya kam mı? Kam mı? Çok yine telefon kılısın mı? Siz hani kelip Horazm gibi oramız dediğim sanatoryada yokken bir tek otun telefon kıldı. Kaçan kelesler kütü olamız dedi. Az yine kaldı. Ben uca, ben ettim ciddi, gördüğünüz ısıdı. İşen orayı mazalarımızı kaçırıp taşardı. Ben şimdi salkın düştü. Salkınlar yani 10 gün var 15 gün. Yani 10 gün 15 günden keyin bir tur sentabrda boruvdi. Bu ana o'sha mahallam issig'idi. Siz ketgan mahallam. Voy yo'llab u bo'ldik, bu bo'ldik deb rosa gapirdingiz. Ashunaqa mahalda ketamiz. Chiqib bitta aylanib kelamiz. Bu aql Samarqand, Buxoro, Xudo xolasa Xorazm kuchimiz yetgan joygacha boramiz. Borib aylanib kelamiz. Mana Akmaxon akam uyda jiccha zerikib qoptilar. Shunga bugun borib bir klinikaga olib borib, aylantirib bir qator ko'rsatib, xoshtob bilan gaplashtirib kelyapti deb. Nima qilib olib borib 3-4 kun dam olib kelasizmi? Yo'q. Voy qachon hander ekan bu xotin? Hozir bormayman. Qachon borasiz? Keyin boraman. Qachon? Salqin tushganda. Ha, hozir ham kanisanellar bo'lsa, salqin. Salqin tushganda issiqlar tushib olsin, sovuqdan chiqib olay deydi. Nima yangiliklar o'zingizda endi? Yangilik yo'q. Bir joyga borganim yo'q. Uydan chiqqanim yo'q, chiqqan. Uyda yotibsiz? Yotibman. Yolg'iz o'zingiz. Issiq kelsam, uyga o'tiraman, sovusam uyga kiraman. Shu ishim bo'lsa qilaman. Tan joningiz sog' bo'lsin. Mana, inamni sog'inganlar, inamni so'rayotganlar. Men so'rashaveradi. Boshqa videolar olaman. Kommentariyada Qunduz Hoji ena nima bo'ldi? Nimaga bormayapsiz? Bizga Qunduz Hoji enani ko'rsating, deyishadi. O'sha sizni so'rayotganlarga qanaqa gaplaringiz bor? Mana hammasi ko'rib turish. Samarqanddanmi? Qaytdan telefon qildi. Nomerini bering. Dedi, nimaga nomerini beraman sizga dedim. Nomeri yo'q menda dedim. Ha, telefon qiladi-yu, o'shanda Sahranitko, men Sahranitko ishda bilmayman dedim. Desam, nima ishingiz bor dedi. Jigar teruvdi, o'shanda so'rardim dedi. Samarqanddan ekan. O'ziga telefon qilib so'ravering dedi. O kuni ena. Ha. Tuya ustida bir Tojikistonlik bir yigit keldi. Onasi bilan. O'zlari o'sha Rossiyada ishlashar ekan, ayasini davolatgani keldi Tojikistondan. Kelib hamma videomizni ko'rar ekan, videolarimiz ichida eng yoqadigani siz ekan. Faqat Qunduz Hojinani mazza qilib tomosha qilamiz. Hamma videongizni ko'ramiz, Qunduz Hojinani boshqacha tomosha qilamiz biz dedi. Xullas kimligini endi ismimizni aytmaymiz-da, shu 5 ta farzandi bor deb qo'ysangiz bo'ldi. Duo qilib qo'yarkansiz. Mashina atelar sizga berib ketdi. Borsiz? Bermaydimi? Qo'yordi-da. Enamga duo qildirib qo'ying. Bizni duo qilib qo'ysin, shu musofirda yuramiz. Duo qilib qo'ysin deb aytdi. Tojikistonlik ekan o'zi. Rahmat. Tan joni sog' bo'lsin. Bolalariga bosh olsun. Hamisha topgan to'ylarga, yaxshilik kunlarga bilsin, sog'-salomat o'ynab turib yurishdi. Alloh akbar.
Aka, omonatlaringizni yetkizdik. Xudo xolasa, ancha bo'ldi. Bu berganiga 7 bir haftadan o'tdi. Ular ketishgan o'zi javob bo'lib. Vaqt bo'lmayapti o'zi, bu yoqqa imkon bo'lmayapti o'zi. Bugun imkon ekan, hozir esimdan chiqib qolayapti, sal qolsa. Vohaga bordinglarmi? Yo'q. Anvarjon, siz? Yo'q, men bormadim. Ya video ko'rdi, ha, u eski videolar. Vohaga borganmiz. Yo'q. O'tgan yil 14-yanvarda borganmiz. Ko'rmadingmi kurtkalarda? Yo'q. Vohaga Anvar aka o'zi borib keldi yaqinda. Men hech qayerga chiqqanim yo'q. Tashi video ham olganim yo'q. Nimasi? Yo'lda bo'ydi ekan, ha? Dekani uyini oldi deydi. Ha. Ko'rdim. Ko'rdingmi? Ha. Halimda shaqa yo'tali pataga borganmiz. Haligi enalar o'tganda enasiga bordi-ku, ay. Halim Sherdayasi uchunmi? O'shanda shaqa yurdik, men dekani Anvar akam dedi. Ha, mana haligi ko'pchilik aytadi-da, enani oldiga bormaysan boshqa. Men o'zim kelmasam ham telefonda aytib boshqa qilib turaman. Voy, ha, patagiga ketyapmiz debdi. Kunduz enani ham olib olinglar. Kunduz eni qolib ketmasin. Kelishdim olgani? Ha. Patagi o'zim telefon qildim shekilli. Sizga ertaga aqa borasizlar. Tayyorgarlik ko'rib turing. Yaxshi. Shunaqa gaplar. O'zingiz tinch bo'lsangiz, bo'pti-da, ko'rdik mana. Uyga kelinglar, choy qilaman. Yo, rahmat. Xudo xolasa bir 10-15 kun sabr qilib tursangiz, biz ishlar joyiga qo'yib olsak, o'sha sentyabrda boshlanishiga xudo xolasa, hamma yo'q tinchitib, hali aytganim, Halim Sher, Akmonxon akam sizman. Bitta duoni olamizda yo'lga qarab chiqib ketamiz. Xudo xolasa. Ozgina qoldi. 10-15 kun vaqt qoldi. Borib bir aylanib oqalar. Ko'rib men mehmon qilaman, men kutib olaman, menikida turadi ena degan ashincha. Biz ko'chada yashasak ham sizga joy topasak bo'ldi. Muammo yo'q. Biz mashinada. O'rim obunachilar, bizga kommentariyada yozinglar. Vohada bizni kutib oladiganlar bormi? Bizni bo'lmasa ham Qunduz hoji enamni kutib oladiganlar bo'lsa yozinglar. Birinchi boshlaymiz Samarqandni. Samarqanddan boshlaymiz Buxoro, Buxorodan keyin Xorazm. Xudo xolasa rizqi nasibamiz qatga chachilgan bo'lsa, kim chaqirsa chaqirib ketaveramiz. O'sha kuni ya telefon qildi, kelinglar kutib olamiz deb. Sanatoriyada yotganman dedi. Qaysi sanatoriyada? Asha chiqdi. Tuya ustidami? Ha. Hali nevara yetiladigan xotinlar kimsiz? Xorazmlik. Bo'lishi mumkin. Yo'q, narigi sheriklari ham bo'l. Bilmayman endi Xorazmdan nechta odam keladi balki. O'zim ana Rossiyadan kelyapti. Amerikadan keldi. Bu Tojikistonda endi qo'yaveras Qirg'iziston. Shu yerda. Ay, yaxshi. Hurmatli obunachilar, ko'p sonlik so'ragan obunachilarimiz uchun mana hamisha Bahor Qunduzinamiz, Hojinamiz mana. Darvozaga chiqib turaman deng. Ha. Akmonxon akamni so'rashdi, ancha bo'ldi, bir 20 kun bo'ldi Akmonxon akamni ham ko'rsatmaganimga. Akmonxon akamni so'rashdi, bugun mana Akmonxon akamni ko'rsatdik. Sizni so'rashdi, mana bugun vaqt qilib sizni oldim. Akam siz ketdi deydimi? Nima dedi? Nima dedi? Piyoz keldi. Ha, piyoz keldi deyapti. Ajoyib eshitildi-da. Akam ikrom, meni ko'rib turibdi. Bilar, bir kun uyda o'tirsak bizgida. Qadirdon ukam bor edi. Ikromning ham hozir Qozog'istondan o'tdi bu yigit. Mahalladan shunaqa damaz o'tib qoldi, bir narsalar keldi, dedi o'sha to'ta. Akam cho'kib ketdi deyaptimi? Deydi. Bitta duo qiling endi hamma bolalaringizni, hammani duo talablarda. Mana Doya, musofirda yurganlarda ham, hamma bolalarimni ham tan jonlari sog' bo'lsin, topganiga baraka bersin. Doya, ular ham umri hodilarga borsin. Doya, to'ylar qilsin, yaxshilik kunlarga erishsin. Doya, hamisha sog'-salomat o'ynab kulishi uchun. Allohumma. Qanaqa gaplar bor endi, mana qarab turishibdi, so'rashadi. Hech gap yo'q. Bitta Bahromjonlar aka bor.
to'yga. Qachon? 3-chi kuni. Sizga borganim yo'q deydi to'y so'ng. Aytdim, o'zim bo'lla bor, kerakli qachon kerak. Nimaga aytmadingiz? Aytmadim. Sabab? To'yxonada bo'ldi. Ha, farqi nima to'yxonada bo'ladimi, uyda bo'ladimi? Nima to'yxonaga mumkin emas, uyga ruxsat xolosmi? Aytmabsiz-ku, borardik biz ham. Aytmadim. Nima qiz chiqardi yo o'g'lingiz? Akasi qiz chiqardi. Ha, ilon baxtli bo'lsin, baxtini bersin. O'g'li o'qiyapti, Samat nimada? Samarqandda. Ilon, olmadini bersin. Yaponiya universitetida o'qiyapti. Yaponiya universitetida? Ha, yaponcha gaplashdi, bilaman. E? Konnichiwa dedi. Assalomu alaykum degani. Keyin nimaga davrga boruvdik? Haligi nimaga kirib chiqdi Xitoyda nimasi boru? Nede? Ki anaqa? Doktorma? Ashega kirib o'shalarga ham Xitoycha gapirib chiqdi. Ya, men Yaponcha gapirishni bilaman, mana kommentariyada Yaponiyadan ko'rayotganlar yo Yaponchani biladiganlar bilsa to'g'ri yo noto'g'riligini yozsin. Mana Okenki deska, Kenki des dedi. Ahvollaringiz qalay Okenki deska? Kenki des, yaxshi. Rahmat degani arigato gozaimas degani. Misol, ana mayva nan deska desa siz watashi wa kunduson des. Ven. Ven, o'zingizni bosing. Ven. Ven, o'zingizni bosing. O'zingizni bosing. O'zingizni bosing, o'g'lar tutib qoldi ularniki. Yo, hazilsiz, yana. Ne ular emas, yana sanga, inini aptegan. Silakida o'tirsak, aynan ekranni anonsini de qilyapti. Voy, Dilmurod keldi, anonsini ko'rsatyapti dedi. Men e'tibor ham berganim yo'q. Men qaramabman dedi. Qarayna. Mobodo sizga kelib turib yaponlar ana mayva nan deska desa siz watashi wa Qunduzxon des deysiz. Meni ismim Qunduzxon degani. Arigato gozaimas deydi bo'ldi. Rahmat katta degani. Salpal hamma tildan ozgina-ozgina jichi-jichi eplaganman. Endi Xitoyga o'rganib olay. Ni hao deysiz bo'ldi kirib ketasiz Xitoyga. Kulishlaringizdan ilam shunaqang. Ha, yuribdi u ham bog'chaga boryapti, kelyapti, kuydirib. Hozir Akmoxon aka hamkida qilib qo'ygan. Ishani o'g'ring. Muhammad Asxonga o'xshab. Ha. Men ketay desam, bor yo'qoldi dedi. Bo'lsa men ketay desam, yo'q, ketmaysan dedi. Kim? Akmoxon aka o'g'lim. Düzal edip. Ben de sadece koyun oğlum desem. Bari kal dedim. Çetrini. Onsa ben ketiye desem. Yo ketmeyi sen dedi. Kadir donlar. Bana çırral oğlu oturuşlar karıylar. Dünyadaki yegane yor. Dünyadaki en güzel haligi. Multfilm ertaga bor, oynaga borib, "Ey oyna, dunyodagi eng chiroyli kim?" desa, "Qunduz xojinam" deydi-yu aliga oyna. Ana Qunduz enam, hammasi yaxshi. Ozgina toblari qochdi hozir. Kadrdan keyin o'sha maslahatlar beramiz, o'sha doktorlariga, ya'ni o'sha QVPga telefon qilamiz, kelishadi, xabar olishadi. O'sha kerakli bo'lgan hamma dori-darmonlarni qildirib, xudo xolasa yaxshi tomonga o'zgartirishga harakat qilamiz. Yana bir bor e'tibor uchun rahmat hammalaringa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Enam bilan telefon orqali gaplashmoqchiman degan insonlar bo'lsa 91 kodi bilan 158-07-94. Qaytaraman, 91 kodi bilan 158-07-94. Kim qanaqangi gaplari bo'lsa bemalol yolg'iz o'zlar mana shu uyda yolg'iz o'zlari yashaydi. Hech kimlari yo'q. Biz-biz, siz-biz farzandlari, siz-siz, biz-biz farzandlari. Shu kimi vaqti bo'lsa qo'ldan kelgancha telefon qilib yo bo'lmasa kelib xabar olib ko'ngil so'rab turishibdi. Barchalaridan Alloh rozi bo'lsin. Ana shu nomerlarga telefon qilib bemalol Qunduz xojinamizdan
xabar olishlaringiz mumkin, ko'ngil so'rashlaringiz mumkin. İnşallah o'sha va'da tez kunda mana salqinlar tushib qolsa men va'da berganman. Chunki issiqni ko'rdilaring, juda ham qattiq issiq bo'ldi, yo'lga chiqa bo'lmasdi. Endi sal salqinlar tushib qolsa inshaalloh mana Shakimxon akamni, Xunus hoji enamni olib borib bir vohalarni aylanib kelamiz deb niyat qilganmiz. Ilohim Alloh o'sha niyatlarimizga yetkizsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ko'rishguncha xayr hamma-hammaga ena. Şu uzizi geldim. Bollar izge. Rahmet, bollar tencerlerin sağ olsun. Hem işe sağ buluyorlar. Esiden çıktı. Ha, esimden çıktı kolar. Ne miydi? Like basıp koyun. Basıyorlar. Ançadan beri kefe gelmiş gelsinler. İnanım için like basıyorlar az da. Görüşünce hayal hama hama. Odiljon Hamidov boshchiligidagi Sarbon shifo sanatoriyasida tabobat asosida shifobaxsh tuya suti yordamida quyidagi kasalliklarga shifo topishingiz mumkin. Jigar xastaliklari, sirroz, gepatit B, C, qandli diabet, allergik kasalliklar, oshqozon ichak kasalliklari, buyrak xastaliklari, yurak qon tomir kasalliklari, asab kasalliklari, bronxit bronxial astma, tuberkulyoz o'sma kasalliklari, psoriaz kasalliklari bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, shifo maskanida dam olish va tibbiy muolaja xonalari, sayohat hududlari mavjud. Salomatligingizga hozirdan qayg'uring. Murojaat uchun telefonlar 91lik kod bilan 668 5200 99lik kod bilan 406 0080 manzil Farg'ona viloyati Toshloq tumani.